Sanga xiyonat qildim. Ajrashasanmi? Ajrasha olmaysan. Chunki o'rtada bolalar bor. Idish tovoqlarni o'ylaysan, gap so'zlar. O'zingga e'tibor bera olmaysan. Chunki san o'zingni o'ylamaysan. O'ylashni bilmaysan ham. Mani ham o'ylamaysan. Sanga savol. Qachon er-xotinlarga o'xshab yolg'iz qoldik? Esingdami? Eslolmaysan. Chunki bolalardan ortmaysan. Idish tovoq, kir-chirlardan buyog'iga o'tmaysan. Men bilmay qolyapman. Biz er-xotinmizmi o'zi? Yo pul uchun ishlaydigan xizmatkorimmisan? San qayerdan ham bilardingmi? Voy. Kir bo'lib qopti-ku. Bunga qo'shib kirlaring ham yig'ilib qolgan. Birga yuvasan. Ma. Mani kayfimga xalaqit berma. Bor.